me, tave la me. Kupçili oynaydı, like bassam telefonumda Hamit Tol işte başlaydı. İslen İslen, tüye peşabı, Napolyon, Mısır. Ustazımın bitti, gepler ismi çüşüp gitti de hakikatte. O zaman sen ondan bölmeyse degen gepler mi? Teacher azam, homola doğru bölme degen yagonu İngilizce okudu. Toshkentga kelsan, o'sha pingvininiz ham morjizlar. Amerikaga bir gaplashamiz, o'ke. O'rdaga borib qo'yaman. Men javobini bilaman-da. Amerikaga borishdi-da. Aeroportdan tushiman. E, bu yuzni maydalab olaydi. To'g'ri javobmi shu? Yo'q. Bizda kulgili javoblarda aytsa, o'shanga ham savollar o'qib tursiz. Qo'mas bo'ldi odam. Hey, ta ta ta. Barchaga salom, barchaga salom. Sizlar bilan yana kulgulikto show va bu shouning boshlovchisi Nozim Safari. Ko'rsatuvimiz shartlari juda ham oson. Bu yerda beriladigan mantiqiy savollarga yo kulgili yoki to'g'ri javob berish kerak. Noto'g'ri bo'lsa-da kulgili javob uchun 1 ochko beramiz, to'g'ri javob uchun esa 2 ochko. Siz esa obuna bo'lishni unutmang, like bosing, sharh qoldiring, savollaringiz bo'lsa Instagram sahifamizga yo'llang. Shartimiz bor. 20 000 ta like yig'ilmasa keyingi soni chiqmaydi. Shu uchun sizdan shunchaki like qo'yish talab qilinadi. 20 000. Da. Ana endi. Ana endi sizlarga o'yinimiz ishtirokchilarini tanishtirib o'taman. İlk ishtirokchimiz, ilk mehmonimiz Ozod Shukrullayev janoblari. Ozod Shukrullayev konsertida pul tejash uchun o'zi qo'shiq aytgan. Uchta. O'zi svet qo'ygan. O'zi dekoratsiya yasagan. Hammasi yaxshi, faqat shu stand-up komikni ham almashtirish kerak edi. Pul tejashchi-da. Ozod Shukrullayevga hazillaring kulgilmas desangiz, zato hayotiy deb qo'yadi. Ozodga yana bitta hazilimiz bor. Ozod Shukrullayevning hozirgi partnyori Madina Ozodning tug'ilgan kuniga Maftuningman filmini diskini taqdim etdi. Ozod. Keyingi mehmonimiz o'qituvchi Azam janoblari. Teacher Azam homilador bo'lmaydigan yagona ingliz tili o'qituvchisi. Homilador bo'lmaydigan yagona ingliz tili o'qituvchisi. Maktabda shunaqa. That's a good one. Erkak degan so'zni keng rasshifrovkasi. Keng ma'noda tushunilgan varianti. Manimcha bitta yetadi, keyingilarda aytib o'tmas. Keyingi ishtirokchimiz Elmurod Haqnazarov janoblari. O'tgan safar rosta tarqagan bu bergan. Bu safar ham tarqaydi. Tayyor turamiz. Elmurod Haqnazarov shunchalik ko'p reklama qiladiki, hattoki farzandlarining bittasining ismi Delays, ikkinchisi. Hozir uchinchisiga harakat qilyapti Akfabekka. Elmurod Haqnazarov bitta postda bitta reklama so'zini ishlatishiga 5000 dollar so'raydi. Reelsda esa 3000, storiesda 1000 dollar, duoda esa 500 dollar. Achabi duo qildirgan 1000. A 1000 oshdimi? Endi oshdi. Pandemiyadan keyin yo'qligi yaxshi bo'lib, duolar ham istinmay chiqdi. Efekt kuchli bo'lyapti deb. Yo'q, o'tadigan duolar. O'tadigan. 100 ga 100 o'tadigan. Keyingi mehmonimiz Muhammad Iso Abdulxairov janoblari. Ajoyib aktyor. Yozilganini o'qing. O'zbek. O'zbek kinosi va teatrining ajoyib yuksak yulduzi. Bundan so'ng hazil aytish qachalik to'g'ri bo'ladi bilmadim. Lekin aytib ko'ramiz. Yashirmang. Da. Muhammad Iso aka kinolarda juda zo'r dialoglarda qatnashgan. Ulardan eng yoqadigani Quduq filmida jim o'tirishi.
gapdan ma'noli dialoglar chiqqan. Quduqda. Ko'p qirrali. Ko'p qirrali. Yo'q, quduqda o'zi eng menga yoqqan savol, menga o'zi quduqda isoqan u qanaq qilgansan, anaqani deyishgan. Hammaga shu qiziq. Quduq qazgan qayerdan tuletga chiqib kelganmiz? Yo'q, qolganmiz. Qanaqa o'shatdi o'zidami? Ana endi esa sizlarga tovush chiqarish uskunalarini taqdim qilaman. Javobingiz bo'lsa, o'shani chalgan holda. Men tayyorman deganida endi. Da, men javob bermoqchiman degani. Shuning uchun hozir biz boshlaymiz. Demak, birinchi. Yo'q, men bu g'alati chiqdi. Ozod. Ozod Shukrullayevdan. Bella metta bella me Ovala della terra Prosto prosto kayfiyat uchun ham chalib qo'yish mumkin ora-orada. Keyingisi Azan teacherga. Yes! Umrimda birinchi marta normal o'yinchi olib berishdi. Elmurod Taxnazarov kelsa mana bu. Shop sotadigan o'yinchi. Uch ketdi. Allah sen good one. Mani qanaqa? Isoqaga esa mana bu. Manda bor bu. Uyda bor. Deydiganmi? Uzr, bratan, endi robot turamiz endi. Nima edi? Pinch me, wrench me. Punch punch me. Punch me. Urma deganimi? Urgan degani. Punch me. Negadir? You crazy? Why do you not punch you now? You know? You know, wow. Hi. Punch me. Hozir haqiqatda urush ketib qolasizlar menimcha. Keyin milisa chaqir, kerak emas bu ishlar bizga. Ana endi esa ajoyib gap yo'q, gap yo'q. Sizlarga aytmoqchi bo'lganim, biz sizlarni quruqqa chaqirganimiz yo'q. Bizda sovrin jamg'armasi bor. Bizning bugungi sovrin jamg'armamiz 268 000. Mana bu pullar mening qo'limda va bugungi o'yinning g'olibi ushbu pullarni olib uyiga ravona bo'lishi mumkin va undan tashqari agarda siz bugun o'yinda g'olib bo'lsangiz, super o'yinga chiqib, super o'yinda ham g'olib bo'lsangiz, bu pullar ikki barobarga oshadi. İki barabar olsa. 500 dolar olsa. Hayat bu tavakkal. Hayat bu tavakkal. Yarım milyon bu. Bu serioz ne? Eğer 83. yıl etkeniz dedi şu rakam. Başka hana. 500 mi? Tikolar 460 mi payıttı etken de. Birinci raundu el oklamız. Sitsiliyada 20-asr 40-chi yillarigacha bir odat bo'lgan. Unga ko'ra uylarning rangi turli xilda bo'lgan. Masalan, kimnikidir oq, kimnikidir sariq va hokazo. Boshqa mamlakatlardan Sitsiliyaga keladigan mehmonlar uchun bu odat yordam bo'lgan desak ham adashmaymiz. Savol: uylarning turli xil rangi orqali nimani bilib olish mumkin bo'lgan? Taxmin. Uy rangiga qarab odam rangi nimani bilishgan? Ko'k bo'lsa, ko'k uy. Ko'kla kirgan. Rozovi bo'lsa, rozovili. Binafsha bo'lsa, binafsha. Binafsha jon, binafshala kirgan. Qora bo'lsa, qorala kirgan. Da, javobni to'g'ri, lekin kulgili bo'lgani uchun bir ochko beramiz. Isoqaga. O'zi qanaqa to'g'ri javob? To'g'ri javob oz bilib olamizmi? Hali ketursam ham bo'ladimi? Barakallalar bor o'ylayotgan. Manda aniq javob bo'lishi mumkin bo'lgan aniq javob bor. Yoqdagi uylarda rangi asosan anor rang, ya'ni ko'k, qizil ranglarda bo'lgan. Sababi odamlar kelganda, ha, bu joydagilar Barselonaning muxlisi ekan degan anaqa ham bor. Xulosa. Sal ko'k, qizil ranglardan o'sha yerda ham futbol chiqdi. Uyg'unlik bor o'sha. Elmurod Taxnazarovga harakat uchun bir ochko beramiz. Sitsiliya unaqa juda katta joy emas, lekin juda ko'p turistlar keladigan joy. Menimcha, uyni rangiga qarab o'sha yer mehmonxona sifatida xizmat qiladimi, yo'qmi shuni bilib olish mumkin. Nimaga ranglar har xil? A? Bir xil ikki xil emasda 10 xil rang. Turli xil klanlar bor, boshqasi bor, turli millatlar bor. Har xil millatga berilishi mumkin. Ikkita millat, ikki xil irq odam bitta mehmonxonada bo'lib janjal qilib qolmasligi uchun. Tak, javobingni aniqlashtirib qaytib aytgin. Mening
Aniq javob menimcha ular o'zi ham bilmasa kerak. Bor kraskan bo'yab qo'ygan. Ha, Sitsiliyada har xil klanlar bor, har xil ilqlar bor, har xil odamlar bor. Va ular bitta binoda yashab qolmasligi uchun shunaqa xavfsizlik chorasi sifatida uylar har xil rangda. Yo'q, juda yaqin kelding, bitta so'zni ishlating, hozir ikkinchi marta o'sha so'zni ishlatmading. Ha, mehmonxonaga kelgan odamlar, mehmonxona sifatida olayotgan odamlar. Yo'q, to'g'ri javob bor menda. Ha, juda yaqin keldi. Juda yaqin kelgan uchun yo'qmi? To'g'ri javob edi o'sha. O'shani aniqlashtirgin dedim, o'sha so'zni. O'sha aniqlashtirib turing-da. Mangacha to'g'ri javob aytib turaman. Sitsiliya mafiyozilar shahri deyapti. Demak, yaqda ichish chekishga odamlar mukkasidan ketgan, ichib chekib kayibda kelgan rang-barang donlarga qaragan, hamma rangni to'chni ajratsa, demak, hammasi joyida. Mo'jiz. Agar ranglar shuvalashib, nimadir daltoniklar, bu oshib qopti o'zi. Bu to'xtatamiz. Elmurodga birachka beramiz. Daltoniklarga yordam emasmikin? Daltoniklar o'z rang tanlamaydi. Ular har yordam uchun. Mana bu qizi, bolam bu qizilsa. Ha, javob juda qiziq va quvnoq, shuning uchun Isokaga bir ochko beramiz. Men bilim qaysi so'zni ishlatmagan, millat so'zini ishlatmadim. Javob berchi. Har xil millat vakillari bitta binoda yashab qolmasligi uchun. Uxtay. Ana bunaqa janjal bo'lib qolmasligi uchun. Yo, nega ranglar har xil? Javob ber. Yoki. Mana shu qanaqadir rangdagi uylar qanaqadir millatlar yashagan. Va kelgan odamlar bilganda o'sha millat yashashini. Va bu to'g'ri javob. Ozod 2 ochkoni qo'lga kiritmoqda. Haqiqatan ham shunaqa. Sitsiliyada, masalan, normandlarning uyin rangi oq, greklarniki ko'k, sitsiliyaliklarning o'ziniki tub aholisiniki rangi qizil, mana shunaqa. Lekin kulguli emas ekan, ha? To'g'ri javob. Endi konsertga o'xshab. Yo, lekin Ozod aytganiga shunaqa, balki siz aytsangiz kulgili o'xshar. Yo, lekin hayot edi. Oilaviy ishda bo'lar. Hayot. Oilaviy ishda bo'lar. Keyingi savol. Bizda keyingi raund. XVII-asr teatrlarida bu jarayonni faqat komediyalarda ko'rish mumkin edi. Chunki o'sha davrdagi tragediya qahramonlari faqat yuqori tabaqa vakillari bo'lgan. Hozirgi vaqtda aktyorlik kurslarida aynan shu jarayonni tabiiy ko'rsatish uchun maxsus darslar o'tiladi. Gap nima vaqtda ketyapti? Hayvon ko'rsatib berish, hayvon ovozlarini o'xshatish emasmi? O, birinchi kursda beriladi, наблюдение зверей. Menimcha, u vaqtda yumor ozgina tubanroq bo'lgan, lekin. U yerda lekin hayotiy bo'lgan. Hayotiy bo'lgan. Men variantim balkim yiqilish bo'lishi mumkin. Yiqilish, shapat yeyish. Shunaqa bo'lgan, yumor shunaqa bo'lgan u vaqtda. Tak. Aniqroq javob bergin. Yana to'g'ri javob berib qo'ydim. Uzr. Sahna jangini demoqchi. Siz ham menimcha sahna jangi. Hozir siz bu tubanroq degandan hozir Erik Haydarning hazillari demak tubanlik ekan. Yo, u yuksak, u yurish, yurishlar bor. Erik Haydarning hazillari tuban emas. U shunchaki razil. Balki o'sha paytda 18 plus sahnalar ga qanaqadir cheklov qo'yilgan. Va keyin qaysidir davr payt u cheklov olib tashlangan. Bo'shalarni hozir darsingizda? Komediyalarda 18 plus qilish mumkin bo'lgan, tragediyada qilishmagan oliy tabaqa vakillari bo'lgan uchun. Chunki oliy tabaqa vakillari biz bilamizki, ular bu ish bilan shug'ullanmaydi. Da. Javobmi shu? Yo'q. O'qituvchi. Javob to'g'ri. Insho yozamizmi yo'qmi? Yo'q, menimcha urush. Urush. Ilgari komediya qanaqa bo'lgan? Bir shapa turgan, u yiqib tushiga, mana shunaqa. Tasavvur qiling, siz bilan shu aktyor o'ynayapti, u juda qimmat aktyor. Bir shapa, hokim o'g'li. Bir shapa tura olmaysiz. Katta tabaqali aktyorlar ham urushganda sahnasida urushgan. Sayoq yemaganda. Aniqlashtirib aytgin, shuni aniqlashtirib ayt. Sahna jangini, sahna jangi. To'g'ri fe'l tanlagin. Tayoq yeyish. Urush. Shapa tortish. Va bu to'g'ri. Xuddi shunaqa. Sahna jangi, ha? Sahna jangi. Prosta shapa turish. Ye, ha. Shapa turish ilgari endi. Dvoryanlarni urush mumkin bo'lmagan, oliy tabaqa vakillarini. Institutga o'rgatadi, haqiqatan ham ikkita partnyorni qo'yib qo'lini bunday qilib turish kerak. Ha, qo'liga uradi. O'ziga urmaydi.
şunda urgende kamera gibi ne? Kamera bu sen kino diyem. Bunda bugün ovası kayın spektakildi bu yakışı. Şu ne için urgatıladın neyiz? Tor Kend 2 yıl, 2 yıl magistraturada şapata keyin ahol urgandı. Yok magistratura yok. Magistratura şapat yiyiş tor yatardı. Tor yiyin uruş, tor yiyin. Onu kabul kılış var. Kabul kıl, hani bana kabul kıl diye onun yakın. Uşansan ki, onu kabul kılış. Aga ben şehrin bu kadar kanseratörü okuyup, birinci kursu bitirip ararak. Şapat yiyiş. Yiyorup, yiyorup. Biz hemen benimce bu derslerine yoşligimizde utagamız. Utagamız. Baklarımızda, toklarımızda rahmet. Bizde ise King Round. İmperator pingvinleri. Vay, wow, sportga doir. 100 yeah. metr neç sekundda yugurib yuradi. Kimga muxlislik qiladi? Demoqchi. Unaqa emas. İmperator pingvinleri ota-ona bo'lishga tayyorgarlik ko'rish uchun odatda qorbo'ron o'ynashadi. Buning aniq sababini ayting. Nega ular ota-ona bo'lish uchun qorbo'ron o'ynashadi? Şu tuxum bilan ehtiyotkor muomala qilishni o'rganish uchun bo'lsa kerak. İşte qorni to'g'ri qabul qilish, to'g'ri o'tirish ustiga va hokazo. Endi sovuqqa chidamlimikin, chidamli emasmikin yerim, yoki xotinim. Yo'q, Nozimga siz aytingda aniqroq ayting deb aytingmi menga? Yo'q, bu aniq javob bo'ldi. Ay, yo'q. To'g'ri, to'g'ri. Direkt boshqa yerda vardi. Her erkek pingvin qorni to'chinyapti o'sha kuni to'y bo'lgan. Ne, menimcha qorbo'ron o'ynab ular qo'li yo'qligini anglardi prosta. Qo'li yo'qligini. Qo'li yo'qki qana qorbo'ron o'ynaydi. Nega pechirli invalidga o'xshaydi, rostdan. Rahmim kelib ketib qoladi. Ayniqsa u ko'p pingvin ku mayli. Anu yotadigani bor, mo'sh, mo'sh, mo'sh. Voy. Qanaqa yurib bechara. Pingvinni alam qiladi, qanoti bor uchmaydi. Lekin odamlardagi bizga o'xshaydi, bir xil. Lekin suvda suvda morjni ko'rib qolsangiz, etta invalidsiz bo'lasiz. Shunaqa, shunaqa. Suvda bo'ladi. Pingvin ham, pingvin ham shunaqa. Suvda ular suvda boshqacha. O'ynamas qizigandan qizib bormoqda. Toshkentga kelsin, o'sha pingviningiz ham morjingiz ham. Bir gaplashamiz, o'ke. Jinnisni o'rtaga olib borib qo'yaman. Biroq qo'rqadi-da kelmaydi, o'ke. Kelmaydi. Men borligim biladi. Ha, bizda keyingi raund. Napoleon Bonaparte. Napoleon. Napoleon dedim ha? Napoleon. Ya bu boshqa odam haqida. Haqiqatan Napoleon. Hayajon. Kichatoq boshlovchi, hayajonlanmasdan. Gipardlan boshlig'i. Napoleon. Napoleon Bonaparte Misrdagi harbiy yurishida qo'shin zimmasiga tushgan mashaqqatga doimo teng sherik bo'lishiga tayyor ekanligini ko'rsatgan. Shuning uchun ham ko'plab askarlar uni doimo hurmat qilgan. Savol: Misrdagi yurishda Napoleon amalga oshirgan qaysi ish uning qo'shin orasida obro'sini ortishga sabab bo'lgan? O'z vaqtida abetni bergan. I bilib o'tirib yegan. O'shanda hurmatini oshirgan. Yo'q. Azam? Bilamiz, cho'l bo'lishi mumkin Misr taraflarda issiq va suv yetishmovchiligi va tuyani peshobini qaynatib, balki ichgandir va u ham qo'shilib ichgan bo'lishi mumkin. Askarlar bilan birga? Ha. Siz aytmoqchisizki, fransuz armiyasi tuya peshobini ichgan. Why not? Adaptatsiya. Так вот, tuya peshobini ichib o'tirdi-da, Napoleon, mana bu yerda suv ham bor, если что. O'zimiz bilan olib kelgan fransuzlar qurbaqa yeyishi normalni, lekin tuya peshobiga hamma hayron. Ne, lekin to'g'ri cho'l. Javob qiziq va quvnoq. Quvnoq, birinchi quvnoq va appetitni. Tuyani peshob deganingizda men ham naqdim. Ayniqsa zakskalar bilan. Iliqqina. Lekin borib, brachkoli moment bo'ldi. Yo'q. Yo'q. O'sha moment hech kim kulmadi. Hozir uchogan o'quvchilar, yo'q, bo'lgan yo'q. Yo, savol, javobi ham qiziqarlimi? Yo'q, deydiganmi yoki a, deydiganmi? Yo'q, ha, deydi. Yo, mayli. Mayli. Qavaga yoqishini sababi topdi. Hayotiy jang qilgan. Oxirda chaqmoq bo'ldi. Menimcha cho'l-ku endi. Cho'l u yerda sal otlar qiynalishi mumkin, boshqa tuya qiynalishi mumkin, qumda yurish qiyin. I Napoleon
tushib peshkom yurgan hamma bilan qo'shilib. Shundaymi, janob boshlovchi? Va bu to'g'ri javob. Oddiy-ku, buni mana o'yladim. Mana o'yladim, oddiy aytmadim. Piyoda yurish undan Amir Temur haqidagi qiziqroq. Ali cho'lda askarlar qumda yotgan, qumda chayon echkemarlardan qanaqa himoyalangan desa, arqonni o'rab yotgan chayonlar kelib ilon bo'lishi mumkin-da qaytib ketgan. Yo'q, bu shunaqa fakt bor. O'zi sassiqdan qochgan shunchaki. Ha, o'sha qiziqroq. Okay, bo'pti. Undan yomon savolga -2 ball. Ya, savol yaxshi. Bizda kulgili javoblar deydi. O'shanga ham savollar o'qib tursangiz. Atak, bir an var yani. Ozot yana 2 yaşken kolu yapıldı. Lekin bizde bazı imkoniyat var. Ümit var. İmkoniyat var. Köprak kuldurseyle eğer, Ozot da ötüp geçiyorsa çünkü Ozot hafif kuldurot geliyor. Ozot oturup olup hayot mamot cangi dey. Doğru cevap. Ozot hayolu da kuşlut oldu da başkala oldu da oturup tam da okulup. Varantla bom, varantla bom, varantla bom. Hay kulgülü kim yaptık? Hayot ismini atmıyor. Hayot bizde Mısır haqida ham savol bor, lekin bu qiziq savol. Juda qiziq. Ishoninglar. Mısırda insonlar tomsiz uylarda yashashni afzal ko'rishadi. Ular uyning ichki dizayniga did bilan yondoshib, uy qurilishiga yaxshigina mablag' sarflashsa-da, aksar hollarda uyning tomini yopishmaydi. Ular nega bunday qilishadi? Chunki qabristonda yashagan uchun? Yo'q, Ozod. Qancha pul o'g'irlagani bilinmasligi uchun. Hali uyning tomi ham yo'q. Dalog to'laydi yaxshi uyga. Yaxshi uyga? Aniqroq ayting. Chiroyliroq, toza uyga ko'proq naloq to'ladi. Nimaga tom yo'q? Yo'q, uy zo'r, faqat tom yo'q. Lekin siz juda yaqin keldingiz. To'g'ri javob, pastli ishtirok etdingiz. Prem, po-moyemu, savol 99% javobini aytib oldingiz-ku. Da. Ha, mayli, biz kulgili javob aytamiz endi. Javob balki bo'lib bersangiz ham bo'lar. Misrga borganda menga taksist aytib bergandi rostdan ham shu narsa, shu voqeani. Aha. Rostdan ham uylar tomini qo'yishmaydi. Tom qo'ygandan keyin uy bitgan hisoblanadi va keyingi statusga o'tib nalog oshadi rostdan ham. To'pa to'g'ri. Bo'lib bersangiz bo'ladi. To'pa to'g'ri. Hayotiy boshlovchi. Misol uchun misol uchun Misrdagi taksistlar ham ko'p yolg'onchi bo'lishi mumkin. Chunki men borganda juda ko'p. Yo. To'g'ri aytasiz. Juda ko'p. Juda ko'p. Menga umuman boshqacha gapirishdi. Qasam. Bizda svet yo'qligi uchun kunduzi quyosh nurida, kechpayt oy nurida ishlarimizni qilamiz deysiz. Ha. O'sha taksist rostdan ham aldagan bo'lishi mumkin. Yoki o'sha taksist bu ko'rsatuvimizni ko'rsa, ha, dedi menimcha. Shuning uchun endi hozir 2 ochkoni 2 kishiga bo'lib beramiz, chunki Isoqa 90% ga to'g'ri javob berdilar. Bu yog'ini o'qituvchi Azam ilib ketdi. Shuning uchun Ozod bilan Elmiratga birdan bo'lib beramiz. Ha. Shuning uchun eng qizig'i pul berishadimi? Beradi. Beradi. G'alaba bo'lsa. Beradi. Isokaga va Azam Tishirga Brachkodan va men keyingi raundni e'lon qilaman. Rimliklarda Spuri degan ism bo'lgan. U o'zbekchaga bahsli deb tarjima qilinadi. Davay sporing. Spurni-da, Spurni. Spuri. Spur degani. Da. Odatga ko'ra, bunday ism bilan 2 xil kategoriyadagi bolalar nomlangan. Birinchisi nikohsiz tug'ilgan farzandlarga. İkinci holatni ayting. Bo'ldi. Ko'p bahslar bo'lganlar. Real yoki Barsani muxlis bo'lishi mumkin. Ular bahslashaveradi. Bular deb jonga tegadi deb o'shanda bilishgan. Lekin bir ochko, taka. Mayli, bir ochko ilmot hamma sarfga beramiz. To'g'risi bu javobni Misrli taksist aytgan. Invalid bolalar ketilganmi? Nimasi bilan baxtli bo'lish mumkin invalid bolalar? Sandi bo'ldi. Siz yo'q, sizdi bo'ldi. Sandi bo'ldi. O'sha kuni ichib keldingiz-da, nima qilasiz? Sandi bo'lgan. Baxtda shurganda. Yo'q. Isokiga birachka beramiz, lekin javob to'g'ri. Endi to'g'risi bermaylar birachka. Kulgili bo'lgan uchun berdik. To'g'ri gapirganlar. Ko'ngillarini kulib qo'ydilar, o'shanga berdilar. Ha, chalda aytildi. Ko'nglim jilmaydi. Bola ota-onasiga o'xshamasa. Wow! Yaqin. Good one. Yaqin. Juda yaxshi. Da, misol uchun qora bola paydo bo'lsa. Ha, oq oila. Spuri deysiz. Endi u baxtli emas, ani bu. Baxtlisar bosh. Ne, endi. Ya, gumon yo'q bu yerda. 100% o'xshaydi. Misol uchun qora eri xotinning bolasi qop. Misol uchun qora tanli. Nimasi baxtli buni? Ya, misol uchun qora tanlilar ham albinos bola tug'iladi-yu. Tug'iladi.
Ya, lekin şu için cevap kızı... Maniye mesela otonom oppo. Ne? Yo yo. Mani ham kichkin o'g'lim sapsariq. Lekin genotipdagi buzilishlar ham o'zgartirib yuborish mumkin. Bu narsa lekin u milliarddan bitta holatda yo'q. Mana endi nima qildingiz-u? Spuri ko'k ko'z bolalarga balkim. Yo'q. Yo'q, hammasi bahsli uni. Yo, ko'chani supurib yuradigan bolalar. Undan och ko'z desa jaqiroq bo'ladi, och ko'z bolalar. Elmurod yaqin ham keldi. Shu uchun bir ochko beramiz. Man, mama 97% topsam. Menga javob yo'qdi. Ha, yo'qdi. Nima dedingiz? Keyin Elmurod to'g'ri javob qidirish harakatini qilmayapti-da. Alo. Ha. Nima deyap turadi? Izdan chiqib ketdi. Ota-onasiga o'xshamas. Ha, ota-onasiga o'xshamas. Da, tipa shun bilan bog'liq narsa. Bolani kelib chiqishi bilan. Kelib chiqishi. Kelib chiqishi o'zbek bo'lganmi? Ya. Tak Gretsiya, da? Nima qilib spori deb qo'yaveramiz? Genetik kelib chiqishi bilan. Bavozda genetikda nimaligini bilmayman. Ya. Ya mana siz bilmay to'g'ri javob berib qo'ygan. Ya, yo'q, aytgan narsa genetik kelib chiqishi o'zi. Ha, irsiy, irqiy. Tipa otasi kimligi dedingiz-ku? Bu ham shunga o'xshagan. Otasi bilan bog'liq. Rus tilida tuzaysiz. Otasi, mana sizga yo'qdan. Otasi bilan bog'lardi-da. God damn it. What? Shit. Mana juda yaxshi bilaman degan. IELTS 11 bilamiz, bilamiz. Lekin ingliz tili bo'yicha ikkalaringiz bir xil darajada sizlar. Yeah. Azam bilan. Qaysi ma'noda? Qaysi ma'noda? Azamda ham, sizda ham IELTS yo'q. Balkim otasiga o'xshamasam, bola tug'ilgan, lekin otasi 3 yildan buyon qamoqda. Yaqin kelyapsan. Yana yaqin kelinmi? 5 yil qamoqda. Qamoqda yaqinlashtirgan. Otasi 10 yil oldin olamdan o'tgan. Olamdan o'tgan otasi 10 yil oldin. Yo'q, o'lganlik bolalarini yetarmikan? O'lgan otasi. To'ppa to'g'ri. Men bugun menimcha ancha pul olib ketamiz, ha? Iso aka to'ppa to'g'ri javob berdilar. Aynan shunaqa. Otasini o'limidan so'ng paydo bo'lgan bolalarga spuri deb baxtli deb aytishadi. Ya'ni yodgor. Yodgor, bizda yodgor deyishadi. Ha, ularda spuri deylar ekan-da. Iso so'zi shundan kelib chiqqanmi yo unaqa emasmi? Yo'q. Iso bilan spuri kak prichom bitta? Men bilan nima aloqasi bor? Siz masidi. Jesus. Siz davom ettiryapsiz. Ya, misol uchun mana ota o'ldi, 8 oydan keyin xotin tug'yapti. Juda nozik logika bo'ldi bu yerda. Da. Hayotiy emas. Hayotiy bo'lmayman. Mifologik hazildi bu. Bo'lmasa keyingi savol hayotiy bo'ladi. Ha. Keyingi savolni o'qib e'lon qilishdan oldin hozirgacha egallangan ballarni e'lon qilaman. Xomilan qachon yetib o'tsa, shuni kutaman. Xomi yo'q bizda. Voy. Yetmaydi. O'zi nechta savol? Ha, xomi bor. Xomi otam va onam. Like bosgan tomoshabinlar bizni xomiyimiz deylik. Like bosgan, sharh qoldirgan muxlislarda bular to'g'ri. Mazasida pul tushmaydi, like'dan ham, podpisdan ham. Ko'pchilik o'ylaydi, like bossam telefonimga anu pamyati to'lishni boshlaydi. Rostdan ham bormi shular? Bor. Kirib anu nima xotirasi to'lib qolsa, galereyadan o'chiratdi, yana turgan biz bosgan like'larni qaytarib chiqdi. O telefon eslab qolyapti deb o'ylaydik. Nima yoqqanini. Demak, hozirgacha egallagan ballar. Aeroportda bunday o'tsa chiyilaveradi. Hamma temirlar esa chiyillasa. Yo, hali telefonida hali. Emrod konsertiga qachon qo'yib qo'ydingiz deydi. Terminatorni o'chirib tashlaydi. Yuzanga ketdi. Zinga. Terminator. Va bu to'g'ri javob desam. Va bunga mos savol bormi? Ana endi ballarni e'lon qilaman. Ballar. Demak, Elmurod Haqnazarov va Ozod Shukrullayevda 6 ochkodan. Demak, biz pastda ekanmiz. Tichir Azamda 7 ochko. Muhammad Iso Abdulxayirov esa 8 ochko. Qanday tepa-tep bo'lishyapsizlar? Shotda Nozim aka FIFA ga o'xshab ishlas. Bular Lionel Messi. Nimadir qilsa beryapti. Haqiqatan munosibda Messi to'g'ri. Juda xato ketdi. Messi munosibda xato ketdi. Barsachni oldi yetib qo'ydi. Juda xato ketdi. Menimcha shu gaplari uchun ham bir ball olib berib yuborish kerak. Siz endi Serqirra boshlaydi. Shu balani bitta ball menga beringiz. Bir jazolansin. Ha, aytishdan chiqib ketgancha bizda diktatura, boshlovchini istagi hamma narsa ustun. Shuning uchun boshlovchiga nisbatan qandaydir manipulyatsiya, fitna, konspirologiya orqadan negativ. Va вообще uni sevmaslik bu
Cinayet hesaplanır. Hayalde sizge avaz versen böyledi. Diktatörge avaz verilmiydi. Diktatör kak ota, o kabul kılınladı, bu oldu. So. Şunu da alındı böyle hemen. Bizde keyingi savol. Kechkuzda 2-3 nafar cho'ponlar qo'ylarni yaylovga olib chiqishganida o'zlari bilan 2-3 tuyaning mo'ynasini biriktirib tikilgan katta to'shamani ham olib chiqadi. Bu ostlariga tashlash uchun emas, balki boshqa ish uchun kerak. Savol: kechkuzda qo'ylarni yaylovga olib chiqqan cho'ponlar tuya mo'ynasidan nima maqsadda foydalanadi? To'qilgancha Elmir Haqnazarov javob beradi. Uni o'zi ustiga tashlab oladi yoki birorta qo'yni ustiga tashlab qo'yadi, bo'rilar uni it deb o'ylashi uchun. İt de böyle şu. Ha, it korovul var. İt ol çıksa bu mi? İt de uçta. Git hep diyor mu? İtibar vereyim, 19. asır diye. Ya ya, ne kadar var, ne kadar var. 19. asır. Yani prosta. 20'den bakı da itle. İtle, itle, difitsin. Yok, keç küzde de varsız, o soğuk balat değil mi? Kuzu çatı olsa, şu anı uğrap, anaka ihtiyaç çarptı. Yok, ikide uçta tuyane terisi değil yaptı. Cüneş bu katta narsa. Hap, ule bitti tokum ediyo. Çayla, ha? Bitti tokum ediyo ki, ule de poda bugandan ki 10-15'te tokadı. Matika doğru öyle yapsız, lekin cevap da doğru. Tuyane lekin yüngüçü rengi sarık bölüşüne minobatka oluş gerek. İşte maskerovka sıfatı işletilişi mümkün. Maskerovka kime karşı? Ha? Tüyelege karşı. Ama da tüyala bucum götü. Tüyala yendi, tüyala boraka. Tüyala ötse, manam tüyala. Ya bana mesela boru keliyetken de, onu koydu üstüge taşap koysa, hani mınakaları var, urkeçileri. Borum ne kırıp, tüyara koyarken mi, dikti. Ya. Ya, dedi de. 88'in çiğleyken de. Yok tüyan mı ki? Yok koy mu ki? Tamam. Koyrak tüyeken. Ne bu keser rock of şey dedi be? Çalgı tişken mi ki? Yani mi ki? Borulan çalgı. Yok bu real. Yapın işkemez he? Yok yapın işkemez. Funksiyonel. Demek çalgı tişkemez. Manası var. Çalgı tişkemez. Çünkü boru bile bağlamaz. Çünkü küzge bağlı. Katten artık kalk. Adiyol de kurpa de nasıl? Kurpalı şu türlü keç küzde pişedigen meyve çevelene daraktan kalkıp terip şuna kılışmayan. Doğru yönelişdasizlar. Aynen tabi, tabiat hodisasi bilan bog'liq. Tabiat emas, kuzda uchraydigan vaziyat bilan bog'liq. Lekin meva chevar bilan emas. Barglan solib berganmi? Tuyani teskari terisini teskari qiladi, yomg'ir yog'adi, unga suv to'planadi, ali qo'ylar kelib suv ichadi. Shimadi. Yomg'irda. Prosta ariqdan ichsa bo'lmaydimi? Cho'l deyapsiz-ku. Cho'l. Yo, u birinchi sol dedi. Ha, u birinchi. Peshob bilan bog'liq. O'tgan ham tuyadi o'zi. Musirliklarni tomi. Nimandir hidi kelmas mumkin. Nimandir hidi kelmas mumkin tuyani. Yo'q, yo'q, mana barglar haqida Elmurod aytdi-ku. Barglarni yig'yapti. Nimaga yig'yapti barglarni? Qo'yga berish uchun. Nimaga? Gerbari qilish uchun ba'zi. Yo'q. Qo'ylar o'tamaysa bo'ladi-ku, lekin barglarni yig'yapti. Nimaga? Kech kuzda olov yoqish uchun tutatish uchunmi? Chivinni qayta. Yo, barg bilan bog'liq emas. Shu javob to'g'ri yo'nalishda turibdi demoqchiman. I podskastga bermoqchi bo'lyapman sizlarga. Qo'y nima barg? Barglar nima nimaga boyasiz yig'otdingiz? Daraxtdan tushgan. Nima qilasiz, bayi? Men nima qilasiz, bayi? Nima otaga barg nima yig'otdingiz? Kech kuzda barg. O't ustiga tushsa qo'y dodirab barg deyam o'tdi. Eslang, eslang, tuya peshobi, Napoleon, Misr. Yok yani ustoz chiqdi omni üstünü yop. Yok umuman arxitektura bilan bog'liq emas. Balki ut yig'ar, ut. Mol ana qo'ylar yeyish uchun yantoq. Kechkuzda ut bor, uchim, ya'ni ot o'sadi emasmi? Yantoq faqat cho'lda o'sadi. Yo, yop, ut balkim. Aniqlashtirgin. Qo'y. Ut bir nima qanaqa? Savol. Qara. Yo, men juda keldim. Qo'y haqida bo'ladi. Demak, qo'y deb fikrlashimiz kerak. Nima yig'imiz kelyapti? Meva, meva. Qo'y deb fikrlashimiz. Meva yig'ish. Cheponlarda fikrlasak bo'lmaydimi? Ustida gilam sifatida ishlatmagan. Yo'q, yo'q. Yo'q, menimcha o'shani ichiga meva, cheva yig'ganda, qo'ylar yeydigan o't yig'ganda. Yeminni tuya. O't deyapsan. O't kuzda o't tanqislik bilan bog'liq anasiga yordam. Ha. Hala o'tlar. Qanday yordam beradi u o't tanqisligida? O't tanqisligidami? Barglarni yedi qo'ylar nima qiladi? O'shani tanqisligi. O'sha terini emasmikan? Yo'q. Yo'q, o'sha o'tni yig'ib qo'yadi-da, o'sha. Qanday yig'adi? Lekin kuzdagi barglar qurigan bo'lib, u chiqtaqa ketadi-da. Yomon qarzilaydi. Yeb ko'rganmisiz? Ichiga yig'adi, qara yig'adi.
Bo'ldi, to'g'ri javob beraman. Aha. Daryodan oqib ketgan bargdan yig'maydimi u terini? O'tishga emasmi? Yo'q, o'tishga. Bu gap. Daryodan. To'g'ri yo'lashdi. Lekin o'ylantirar ekansiz-da. Ayrim o'tlar yumshashi mumkin terini ichida yiyiladigan bo'lib. Somon bo'lib qoladi-ku kuzda, ana unaqa qurib qoladi, boshqa bo'ladi. Terini ichiga solib qo'ysa, siloz bostirganda xuddi. Yo'q, yo'q, yo'q. O'tlab ketding. O't haqida boshlab to'pa to'g'ri qilding. O'tlab ketganmiz deb qo'ydi fikrni. Qo'yda emas, cho'ponday fikrlar. Javob aytaman. Yaxshi harakat qildingizlar. Qaysidir joylarda qisman-qisman to'g'ri javobga yaqinroq javoblar bo'ldi, lekin noto'g'ri bo'ldi. Ana endi to'g'ri javob. Oziqa yig'ish uchun haqiqatdan shunaqa. Kech kuzda o'tlar kamyob bo'ladi. Juda kam qolgan bo'ladi yaylovda. Tuyani mo'ynasini junli tarafiga nima teskari qilib o'g'irib yerga tashab prosto tortishadi. U hamma xas, xashak, nimaki yerda o'tli narsa bor, hammasini birga o'zi bilan yig'adi. Va ustini ochishgan paytida qo'ylar o'shani iste'mol qiladi. Voy, voy. Murakkab texnologiya ishlatishar ekan. O'sha javob edi. Xaskacha bo'lsa bo'lmaydi. Ya xaskacha kichkina-yu, kichkina-yu. Terini kengroq qilib. Terini aytganingizdek katta bo'lsa-ku, ikkita odam ushlasa agar u necha gektarni bemalol ular tozalab chiqishi mumkin. Bizda esa keyingi raund. XVI-XIX asrlarda Yevropada zamonaviy yo'mi? Kecha Telegram tarqalgan videoda edi bosh. Kechagi futbol to'g'risida aytdi. Uchinchi odamga jo'nating. Yugurmasdan kechgan penaltini. Unal qo'yadi. Qani? Ishlamas. XVI-XIX asrlarda Yevropada dengizchilarni ishga qabul qilishda ularga bir shart qo'yilardi. Bunga ko'ra dengizchi baquvvat bo'lishi, suzishni yaxshi bilishi va tilla ziragi ham bo'lishi kerak edi. Tilla zirak dengizchilarga boshqa mamlakatlarda uyushtiriladigan sayohatlar uchun kerak bo'lgan. Savol: tilla zirakni dengizchilar nima uchun ishlatgan? Men javobini bilaman-da. Aytmayman. Bugun aytmayman. Asir bo'lib tushganda uni qul qilib sotayotganda o'zini o'zi ozod qilish uchun bo'lishi mumkin. Yo'q. Ne, ozgina boshqacharoq. Lekin men haqiqat bilaman, aytayman. Ayting. Sal o'ylaylikmi? Ha, mayli. Yo, eti selektorda deputat ham haqiqatni gapirib tashladi degan videolar bor YouTube'da. Balkim boshqa shaharga borganda material sotib oladi. Shok xabar. Materiallar o'sha tilla zireni chidamda o'tkizgan yo uzoq qilsa ham bo'ladi. Yo'q. Bu endi kalta paypo bo'tdi zire. Gap aloqasi yo'q-a? Ushbu ramzi. Yo, 16-19 asrda Yevropa juda. Yo, yo, erkaklar o'zi erkaklar taqqan, o'zi aslida erkaklar. O'zi shu tushunib chiqqan kerak. Anaqalar taqqan, ayniqsa urushadiganlar taqqan zireni o'zi aslida. U qaysi asrlarda? Ha, o'sha jangchilarning belgisi bo'lgan zire o'zi. Da, da, da. Otello nechinchi asrlarda Otelloda bo'lgan? 17. O'sha general bo'lgan. U как раз o'shanda bo'lgan, ahamiyat qilsangiz. U bitta belgini bildirardi. Qiziq odam nima derkinlar shu gaplarga? Men jangchiman. Uzoq safarga deyilyapti, u zirak, tilla zirak bo'lish kerak deyishyapti-ku. Nima uchun? U safar vaqtida o'lib qolishi mumkin. I o'ligini shu mana shu ziragini puliga dafn qilingan. Yoki olib kelib dafn qilingan, yo'q, mana shunga sarflangan. To'pa to'g'ri. To'pa to'g'ri. Isoqa ham askarlarda aytdilar-ku. Sizga ham xuddi shunga yaqin bo'ldi. Shunaqa ro'y menda boshqa variant bor edi o'zi. Asrga qul asrga tushib o'lish bilan barobardi. Yaqinroq, yo'q, lekin bilmadim. Boshqa variant, mana hozir chetga chiqsa, vizasida 3000 puli bo'lishi kerakmi? Bu yerda ham tilla ziraga bo'lishi kerak. Ha, vizaga qo'yilgan pulda edi. Da, lekin u dafn marosimi uchun so'ralmaydi u narsa. Unga ham kerak baribir. Da, da. Isoqa ham askarlarda to'g'ri aytdilar, o'zi buni ham kelib chiqishi haqiqatdan dengizchilardan. Askarlar ham o'zini dafn qilishlari uchun tilla ziraq qilib yurgan. Tungi kapalaklarni olib yuradigan Amerika Qo'shma Shtatlarida tungi kapalaklarni olib yuradigan yigitlar bor-ku. E'tibor bergan bo'lsangiz, doimo qimmat brilliantlar, mana buni tilla, taqinchoqlar taqib yuradi. Narkotik savdosi bilan shug'ullanishidan qat'iy nazar hamma politsiya xodimlari ushlasa o'sha narsani men senga ol, men tinch qo'yib chiqib ketish imkoniyati shu uchun bora sifatida olib yuradi o'zi bilan. 2 daqiqalik faktlar rukni uchun ozodga rahmat aytamiz. Maybe. Biz esa keyingi raundni e'lon qilamiz.
Hozir demak Ronaldoning quloqida zire o'lib qolsa men shunda dafn qilaman. Nechora? Zirigini o'zi yantirsa kerak. Qatardagi, Qarunaqadagi o'zi. Bitta mahallani to'yini qorsa bo'ladi, zirigiga. E, zo'ri bor. Qatorni qo'y. Qatorni. Jajd degan bor, Normatov. Amerikaga borishdi-da. Aeroportdan tushiman. E, bu yuzni maydalab olaydi. Exchange var mı? Gündür cin. Amerika'da durdurdu maydalar. Yok maydası gereği bulan değil mi? Yok. Sonra. Ya uzun adı. Hazır geçe. Egelengen ballar. Vahvat Yusuf Abdülhayirov, Elmiro Taknazarov ve Teacher Azam'da 8 açık odan. 3 kişide bir kıl açık o. Bırakası birinci Mart'ta bize de. Azad Noshkurloyev dese 9 açık odan. Ana endi so'nggi raundda hammada bir xil imkoniyat paydo bo'lishi uchun keyingi raund uchun to'g'ri javob. Atak любой kishi to'g'ri javob bersa yutib ketar ekan ustak. Hammada teng bo'lishi uchun ulardan bir olib tashlasin. Intriga paydo bo'ladi. Olib tashlang, ammo yetak. Ozod Shukurloyevdan biroz ko'p tashlaymiz. Nega? Biz de şunakayı koşu verdim en altta sattım. Hakiki diye. Hama ki sakız bir rol buldu değil mi? Ha, sakızlar. Fiks. Nikolay 2. Yani Nik 3 ayında. Ne fakir bu da kazandı yol mu? Ya ben prost tarih ne yaşı görüyorum. Yan futbol oyunu gene. Yo maile futbol. Ya bu Barsak'a böyle çıkıyor gene. Yo maile futbol bu mesela. Bulaydı yani. Mesela bana. Üçte tüya çölde gitti yaptı. Seyir ötesi var. Üçte tüya çölde gitti yaptı. Bir tamam ki. Birinci de gitti etken tüya arkası yakarıp, iyi arkamda iki de tüya bara kendipti. İkinci de gitti etken tüya yam arkası yakarıp, iyi ben arkamda bir de tüya bara kendipti. Üçüncü de gitti etken tüya arkası yakarıp, iyi ben arkamda üçte tüya bara kendipti. Saval ne demek üçüncü de gitti tüya, arkamda üçte tüya bara kendipti. Soyas. Soyas? Yok. Ha. Cevap da mi? Nimasidan? Bombasidan, bombasidan. Yok. Yok, to'g'riga ketishyapti. Kurgan emas, faqat to'g'riga ketdi. Sizga qaradi. Yok. Ya prosto u bilgandir. Yok. Cevap da aytaveraman. Cevap bormi? Yok. Birinchi tuya orqaga qarab ikkita tuya bor ekan, ikkinchi tuya. Ya, unga telefon qilib aytish kerak. Yok. U nakrut bo'lgan. Karoche, bitta mana umuman boshqa narsa bo'ladi hozir. Cevap, ha, menimcha. Ani kido cevap taytay. Çünkü yani. çünkü bağlan cevap. Çünkü yette o'zi 10 ta tuya bo'lgan. Yo'q. Cevap bor. Cevap desinsa shavoringlar. Uchinchi cevap. Qana qilamiz? Javobni kommentga yozsin. Javobni kommentlarda qoldiringlar. Yo hozir aytib qo'y, 40 ta shavoring. Ha? Gapirib oling. Yo hozir qanaqadir shart ham qo'yishimiz kerak-da. Javob topgandan tashqari javob ko'pchilik topishi mumkin. Birinci bo'lib to'g'ri javob yozgan shaxsga 200 ming dedingizmi bo'yasiz? 200 ming. 200 ming. Yo 300 ming dedim. 300 mingmi? Kartasiga tashlab beraveraman. 300 ming kartasiga tashlab beramiz. Всё. Ал энди эса биз ҳозир бу ерда монтаж кесамиз. Сизлар ҳозирча билмайсизлар, жавоби эшитамиз. Кейинги савол. Bizada o'ylab topilgan savollar yo'q. Bizada haqiqiy tarixiy faktlarga asoslangan savollar. Nikolay 2-chi taxtdan voz kechganidan so'ng, taxtning yangi egasi ma'lum bo'lguncha Rus pravoslav cherkovi ibodatga bir o'zgartirish kiritish haqida ko'rsatma beradi. Natijada bir necha oy davomida Rus cherkovlarida qiziq bir paradoks ibodatga qo'shib aytilgan. Savol. O'sha paradoksni aytdik. Paradoks degani bir-biriga nomutanosib. Bütün başlı savaşların paradoksunu ekizip duruyordu. Mümkün mümkün mü? Ha mümkün mümkün mü? Bir bölge mağsul bir gelesem soçun. Paradoks, paradoks bana karay. Koy kıyar. Kora kor. Yok yok, paradoks bana karay. Bitti dükkanda skitke böyle yaptıkken 50 foiz ikan anamnaka böyle yaptıkken deydi de ayolüz borup o da takiden kubro kışlattık iladı ki. Paradoks. Kanal kılıp. Sin boş. Skitke böyle yaptıkken cöyde kubro kışlattık iladı ki. Ula indi ibadat kıyanında her doyum poşosunu kuşma etken. Nikolay. Nikolay tahttan vos geçti. Tahttan vos geçkenden ki başka nesine etken paradoks gelen koyken kurgülür oğun arsa. Soğuk büsün. Şokumuz soğuk büsün. Eğer fikirden kayıt kosa ya degen mi? Yok fikirden kayıtmasa soğuk bulmasın böyle degen. Yok mano.
Yordam beraymi? Yo'q. Lekin muhim savol bu. Qani eting azgina. Lekin qiyiroq savol. Qani eting azgina eting boshini. Har gal duo o'qiganda nima? Tarixdan bilsanglar kerak, Nikolay Pasha taxtdan voz kechgandan so'ng, otrechenie qilgandan so'ng vaqtinchalik hukumat tayinlangan. Вот, o'sha vaqtinchalik hukumatni otini aytib, bitta narsa deb ketgan. I bu narsa paradoksga aylangan. Hozir ham bor demak o'sha narsa. Yo, hozir yo'q. Ular nima vaqtida aytgan shuni? Ibodat. Ibodat payti. Ibodat vaqtida. Kelayotgan ittasi. Bo'shi tam bu narsa. Vaqtinchalik hukumat doimiy bo'lsin deganmi? Vaqtinchalik hukumat haqiqiysiga aylansin. Anaqamizga o'xshab yursin deganmi? Yo'q, doimiy emas, boshqa so'z. Vaqtinchalik hukumat tarix va o'ta. Vaqtinchalik hukumat haqiqiy hukumatga tarixlar bo'ladi. Aylansin. Paradoks emas bu. Это не парадокс. Нечинчи асыр дейсиз? Николай Пошо, 20-чи асыр бошы. Вақтинчалик ҳукумат сўзидан кейин нимани қўйсангиз, бу конкрет парадокс айланади. Вақтинчалик ҳукумат. Вақтинчалик ҳукумат. Вақтинчалик раҳмат. Доимий бўлсин. Ну да. Айтинг доимий, доимий эмас. Бошқа сўзда, лекин доимий. Доимий баъзи парадоксликни билдирмайди. Ну, доимий просто мутазамиг. Пусть временное правительство правит вечное. Topa to'g'ri. Mana. Bravo sizga javob. Vaqtinchalik hukumat abadiy bo'lsin degan. Mashina eta olmayapti dedim men. Doimiy dedi. Endi ana formulirovka degan. Abadiy degan so'z emasmi? A doimiy bilan abadiy bittimi? Yo'q, siz doim bitta ishni bir hafta davomida qilishingiz mumkin bitta doim. Ha. Bu abadiy degani emasmi? Doimiy bitta intervaldagi muntazamlikni bildiradi. Abadiy cheksiz. Da, abadiy cheksiz. Vot. Tushunib turibmizki. O'shaning uchun aytishadi. Ona tillarda ham zajur. Yo, o'zi aytishadi, ming marta shukr ya. Voy, ming marta, million marta shukr, noto'g'ri-da. Ming marta shukr bo'ldi, 1500 marta o'zi yo'q, shukr emas deganida. O'shaning uchun cheksiz shukr. Juda falsafona bo'ldi. Ishonkiga birozga beramiz mayli. Lekin bu narsa o'zingizda hal qilmaydi. Tushunib turibmizki, bugungi o'yinimiz g'olibi o'qituvchi Azam janoblari qarsaklaringiz. Va nihoyat o'yin g'olibi bo'ldi. O'tgan safar Islom bilan yaqin kelib yutqizib qo'ygandi. Al endi yagona savolim, kechirasizga beradigan satroshing kim? Ya, bu savol emas. Yagona savolim 14-chi asrda yashab o'tgan Nikolay Pasha. Super o'ynaymizmi? Super o'ynasak, bu pul 2 barobarga. Naqd 2 barobarga. Yo'qotadigan narsam yo'q, bu pulni olib hozir barda ishlataman baribir. O'shaning uchun o'ynaymiz. Chunki barib qoladi. Bizda super o'yin. Ana endi super o'yinda mana bunaqa. Bular yordam. Ha, super o'yinda hamma qatnashishi mumkin. Shoki, hamma faqat bir kishi uchun endi ishlaydi. Pulga javob berish shart emas. O'ylash uchun 3-4 daqiqa vaqt beraman. Savol o'qigandan so'ng men o'zi jim turaman. Men qanaqadir aniqlik kiritish yoki qanaqadir narsa bera olmayman. Savollar yo'qmi menga? Yo'q, bo'l, okel, yordam beringlar, chips, mips, polni. Bo'l. Amerikalik mashhur aktrisa Veronika Lake'ning uzun soch turmagi o'z vaqtida AQShda eng ommabop turmakka aylangan edi. Lekin 2. jahon urushi davrida Amerika hukumatı aktrisadan sochlarini kaltalashni qattiq talab qiladi. Sababi nima? Ikkinchi jahon urushi. Tak, bilmadim, nechta deb. Hokimatlashmaymizmi? Aniq bo'ldi, ikkinchi jahon urushi payti demak, voyenniy nujda uchun kerak bo'lgan sochchi tolasi, undan nimadir yasashgan. Sochchi hamma berish kerak bo'lgan, ayollardan talab qilishgan, sochingizni kesib sotlaring, ayollar xohlamagan moda chunki. Shuning uchun modani yo'qlaylik, soch kerak bizga hozir deb. Ha, u reklamada aksiya bo'lgan bo'lishi mumkin, daj video rolik ham qilgan bo'lishlari mumkin shunaqa. Da, savol nimaga ishlatishgan u sochchi voyenniy? Ikkinchi jahon urushida. Ne, po-moyimi biz nimaga ishlatilganligini aytishimiz shart emas. Просто harbiy ehtiyojlar uchun soch kerak bo'lgan va bu modani sindirish kerak bo'lgan shunchaki xolos. Bu bitta variant. Tamam, shu variantda to'xtaymiz. Bu lekin hozir aytsam, yaqin keldingiz deyiladi. Yo, yaqin keldingiz demaydilar. Yo, men yo qabul qilaman, yo qabul qilmayman. Qabul qilaman, shu libo javob. Libo nechta imkoniyat bor? Nima? Bitta. Bitta? Aytmadingiz-ku? Bitta. Qanchani aytyotimiz bundan oldin bo'ldi. Ne, to'xtaydi. Bu super o'yin bu. Ana stavki drugi. O'zini o'zi osib o'ldirgan. Ayyo. Voy, aniq, aniq voyenniy nujda uchun, aniq. Faqat nimaga? Nima qilishgan o'tdan? Ingichki tolada, nima kerak bo'lgan? Ne, voyen. Gitar emas u. Katros. Ya'ni minalarga anaqa qo'yiladi-yu, oyog'i tegib ketsa portlaydi-yu. Yo'q, arqon sifatida, arqon sifatida ishlatilgan bo'lishi mumkin.
Mesela grammatikada nimadir ipin, masala yo'qmi? Mana mana shu qiz bolalarni oddiy chochini o'zi ham nechidir juda og'ir kilo anaqani ko'taradi. Parik varianti emas. Mo'sht parik? Nimaga? Ish urush payti parik nimaga kerak bo'lgan? Nima travma, kontuziya, nima uchun? Bizda ma'lumot so'ralmayapti. Harbiy ehtiyojlar uchun. Yo'q, agar biz mantiqni bilib olsak, uyerini aytamiz-da, parik uchun. Ne, hozir mana shunaqa chalkashib ketamiz-da hozir. Mana shunaqa. Qancha vaqt qoldi? Regi, ana unaqa o'sha paytda yana hozirroq. Yana unaqa regi mana shu stilda moda bo'lgan-ku, dreadlar qilingan boshqa qilingan. Urush payti issiq bo'lganda nima qilib o'tdinglar? Sog'ish gapim rostaki. Axir bir bal, bir bal. Men hozir bitta tushuntirib beraman mana misol uchun. Ayollar. Xo'sh. Oqda. Ustozimni bitta gaplari esimga tushib ketdi-da haqiqatda. Ozosan odam bo'lmaysan degan gapim bor. 5 kishi o'qish muhim emas, 3 kishi o'qiydigan bo'la ham zehnli bo'lishi mumkin degani gapir. Javob ma'lumcha bor. Bu ham bo'lsa, o'sha 2-jahon urushida soch tolasi yoki soch o'zi mahsulot sifatida juda ham kerak bo'lgan o'sha harbiy qanaqadir nujda uchun va o'shaning uchun ham mana shu moda sindirish kerak bo'lgan, o'shanga so'rashgan. Bo'lmasa qizni o'sha o'zini sochini kesib berib topshirmayapti yoki sotmayapti degan bir ro'kach turib, shuna so'rashgan. O'sha anu aktrisa dedingizmi? Bir o'sha qirqsa, keyin boshqalar ham qirqadi, beradi degan. Javobingiz qabul qilindi. Dong. Shu yerga bitta narsa olaylik. Yo, ma'lumcha anaqa emasmi-ki? Kirson kamroq ketishi uchun emas. O'sha qiz kesdi degan. Yaxshi, yaxshi variant edi mana shu. Yaxshi variant. Uxod, uxod ko'proq ketadi. Isrofgarchilik. Kirson ko'p sotilgan-ku Yevropaga. Yaxshi variant, yaxshi variant. Bu tarafni o'ylamayman. Shu variant. Ne, ne unaqa demang. Biz sizni variant desam, lekin kak ana unaqa, kak variant sifatida. Ana endi. Ya to'xta, o'zgartirdim. Shampun va sovunga ketgan xom ashyo bomba taylashga ketgan-ku. Da, glitserin. Mana bu gapni. Da, glitserin. Mana bunday qilamiz. Savol yana marta o'qiyman. Yo'q, noto'g'ri bo'lishi mumkin bu. Yaxshilab o'ylab. Okay. Javob beramiz. To'g'ri savolni o'qish savol. Hammani variantlarini eshitib olaylik. To'rttadan bittani tanlab olamiz. Da, men savol aytgandan keyin javob beramiz. Sochni kaltalaganda ayol kishi erkak kishiga o'xshab qoladi. Tak, yaqin, yaqin. Razvedchida samolyotda kelib, armiya vashi erkaklar. Elonatga vrachga beramiz. Sizni topamiz, yetib ketadi. Ya, keyingi safar prosta Pittsburgh bilan boshlaydi. Keyingi safar, ha, o'zi. Nima uchun? Endi savol. Endi Marayl javob di. Savol aytaman, aniq javobni aytsin. Ikkita variant bor. To'g'ri. Marayl tomonini o'ylab qarang. Endi Amerika hukumati sifatida o'ylab qarang. Sizga ko'proq ayollarni sochi sotish uchun kerak bo'lishi mumkinmi? Yoki ayollarni sochi ko'proq shampun ishlatib qo'yyapti, shuni qirqish kerak-ku deyishingiz mumkinmi? Birinchi variant ham yaxshi demoqchiman. Ikkinchi variant interesting. Ya'ni ikkinchi variant bilan yutqizishchi mazaroda ham. Xafa bo'lmaydi. Savol o'qiyman, vaqtlar tugadi o'rtoqlar. Amerikalik mashhur aktrisa Veronika Lake'ning uzun soch turmagi o'z vaqtida AQShdagi eng ommabop turmakka aylangan edi. Lekin 2-jahon urushi davrida Amerika hukumati aktrisadan sochlarini kaltalashini qattiq talab qiladi. Bunga sabab nima? Qarang, to'xta, ikkinchi variantida puliga sotib oladi lekin xalq. Men baribir bozor iqtisodiyoti bo'lganda, totalitarizm bo'lmagan. Mening fikrimcha shu Tyler Durden menga yordam beradigan umiddaman. O'sha shampunmi, boshqa nima bo'lsa ham sochga o'sha uxod deydi. Misol kirsovun boshqa narsa. Parvarish vositalari. Soch parvarishi uchun ko'p qanaqadir material ketgan, shampun, sovun ketgan bo'lishi mumkin. O'shani kamaytirish maqsadida. Abiyonni kamaytirish uchun sochni kesishni so'rashgan. Variant o'sha qanaqadir bomba yoki boshqa narsa nimadir ishlab chiqarish ketgan bo'lishi mumkin. Ozodni variantini aytganingiz yaxshi bo'ldi. Yutkizib qo'ysa, mashina deb bo'ldi deb bemalol. Javob qabul qilindi. Dong. Qanday ekan? Javob. 2-jahon urushi sababli ko'plab erkaklar urushga ketadi. Va zavodlarda ayollar ishlashga majbur bo'ladi. Bunday uzun soch turmaklari esa apparat va stanoklar bilan ishlash chog'ida turli jarohatlarga sabab bo'lishi mumkin edi. O'shani to'g'ri javobmi? Aytdim mana. Bu variantni o'yladim-ku.
Aynen o'sha sanoatda sochlar xalaqit bermasligi uchun. Mana u javob ko'proq unga zo'r yarashdi. Shampunni nimaga ishlatadi hammanglar? Ana glitser. Kirsong glitserim sifatida ishlatilgan. Aktrisa pritchon. O'sha aktrisa modaga aylantirgan uni. Ikkinchi jahon urushi. Yo, jahon urushi mayli. Ayollar taqlid qilgan. Aktrisa. O'sha ayol uni modaga aylantirgan. Keyin urush boshlanganda bizga ayollar ko'p jarohat olyapti, sochi uzun stanokda ishlamayapti. Tushunarli. Deb uni sochingni otsa, men bu aktrisaga o'xshamay qolyapman. Sen hozir uniki bo'lgan. Ikkin inobatga olmagan jihatingiz, bozor iqtisodiyoti dedingiz, lekin gapingizga qarshi gapaytingiz, javobga qarshi. Bozor iqtisodiyoti bo'lgan paytda Amerika hech qachon nimadir sotib olishni cheklamaydi. To'g'ri. Iqtisodiyot ularda har doim erkin. Lekin shunga qaramasdan, super o'yinda epic fail bo'lganiga qaramasdan, Azam o'qituvchida shunga qaramasdan u bugungi o'yinimizning g'olibi uni tabriklaymiz. Qarsaklaringiz. Va bugungi barcha mehmonlarimizga bitta qarsakchalik qo'yamiz. Ajoyib ishtirok uchun, ajoyib ko'rsatuv uchun. Sizlar esa YouTube kanalimizga obuna bo'ling, like bo'lsing, esingizda like yig'ishimiz kerak. Like oddiy bosmanglar. Ani qo'l uchida bosilgan like'lar kerak. Ha, serozni jiddiy turib ham urib-urib. O'ringlarda turib. Davrani bir maqtanadigan bo'lsa, yuraymi? Yurakchaytam. Sharh yozinglar. Kimdadir qiziq savollar bo'lsa agar, mana Instagram sahifamga jo'natishingiz mumkin. Sog' omon bo'ling. Endi oxirida bitta rasmni tushib shu turganimizda. Bitganingizni ko'rib o'zimni ko'rgandek bo'ldi. Oxirida murosasiz jang bo'ldi. Murosasiz jang bo'ldi. Doim kuchli o'ynaysiz. Rahmat sizga. Hurmatli bo'lsin. Ay, bu kuchli yapdı. Hozir bizga pizza kelar, pizza. Demek bana şu kuk. Tamam. Ya bir sırası durmuyor. Ha. Bak şimdi şu ki durmuyor. Ya gel sen gel ya. Ya şöyle. Ha. Yumur. Ben şu dastur. Tamam. Oy mi bilen.